O'sha kuni Sasha qadrdon do'sti Lyoshanikida kechgacha qolib ketdi. Ular o'yin o'ynab, vaqt qanday o'tganini sezmay qolishdi. Soat kechki 10 ni ko'rsatar, kun allaqachon botgandi. Tun cho'kkandi. Do'sti bilan o'ynash mazza edi. Lekin uyga ketish kerak edi. Hozir onasi qo'ng'iroq qila boshlaydi. Keyin uyida boshi baloga qoladi. Bu paytda ko'chada yurish ham xavfli edi. Ketadigan vaqt bo'ldi. Bolalar qo'l urishtirib xayrlashdi va Sasha podyezga tushishga hozirlandi. Shu payt birdan qo'shnining eshigi ochilib, g'alat xola ko'rindi. Oldiniga u Sashaga qarab tirjaya boshladi. Va kutilmaganda dedir qayga qarama. Shu payt Lyosha kulib yubordi. Unga e'tibor berma, o'zi salana qaroq. Orqaga qarama. Takrorladi g'alat xola. Sasha kesib o'tish kerak bo'lgan park qorong'u va vahimali edi. Kutilmaganda u orqasidan kimningdir qadam tovushlarini eshitdi. Ortidan kimdir kelardi. Sasha orqasiga qayrilib qaramoqchi bo'ldi, lekin shu payt boyagi xolaning qo'rqinchli basharasini va so'zlarini esladi. Orqaga qarama. U oldingi yurishda davom etdi. Lekin qadam tovushlari tinmadi. Kimdir hamon uning ortidan kelardi. Sasha uning kimligini bilish uchun nima bo'lsa ham orqasiga qarashga qaror qildi. Suyaklarigacha muzlab ketdi. U yerda uning o'zi, aniqroq unga juda ham o'xshab ketadigan kimdir orqa o'girib turardi. Dovdirab qolgan Sasha uni chaqirdi, lekin u javob bermadi. Park qorong'usida qaqqaygan chirib turaverdi. Sasha beixtiyor chim turgan o'ziga yaqinlashdi. Qo'lini sekin notanish nusxaning yelkasiga olib bordi. Senga aytishgandiki orqaga qarama deb.